Tursun aka, tuzukmisiz? Qalaysiz? Qishloqlar tinchmi? Nima yangiliklar? Jamila, Toshkentga kelib shunchalik o'zgarib ketdingmi? Ayam sen bilan ko'rishishimni aytgandi. Mana deb tachvoz. Yuring, man sizga Toshkent kimligini ko'rsatib yoqaman. Nimani ko'rsatasan? Toshkent kimligini de tushunmayapsizmi nima? Qayerdan olding bu gapirishni? Ketdi, ketdi, ketyapmiz de. Voy, o'lay. Qalay yoqyaptimi sevimim qishloqdagi tengdoshim? Zo'r ekan, yoqdi menga. Yur, rost kelib qolsa, man senga choy poy qilib bora qolay. Enangni o'g'limanmi sanlaysan? Yur. Yura qoqing. Toshkentchani qachon yodlading? Uxlayotganda yodladingmi? Chala yodlabsan. Nima deb tatib? Kimdir biza qarab qo'ydimi? Jamila, hech piching og'rimayaptimi? Zo'r qilib gapiryapsan. Ha? Sen toshkentchani eshitib, men uyalib ketyapman. Iltimos, gapirma. Ayni biz o'rganib qolganmiz-da. O'li. Voy, Jamila meni liqillabdi-ku. A bu pampulishadi, bunaqasini faqat Muneftdan topasiz. Ana Muqimiy ko'chadagimi har xil shirinliklar sotadigan? A bu ikkinchi filialida Suimunga ochilgan. Zo'r ekan, qani yeb ko'raychi. Muncha zo'r bu, muncha yumshoq. A bu paxtadek bulutga o'xshaydi-da, dundiqqina. Jamila, Toshkentga kelganiga necha yil bo'ldi? U hafta payshanba kuni keluvdim. Tez seni olib ketaydi qishloqqa. Bo'lmasam bo'lka Toshkentchaga yangi lug'atlar qo'shyapsan. Tirilinglar. O'zingcha. Qatga deguncha? Qatta. Qatta demaydi, qatga deydi. Garang, ha.